Nilufar Shumurod va liboslar dizayni. Julieta marafonda qatnashib, shu Silhouette akademiyaga kirib kelganman va bu eng zo'r tanlov deb bilaman. O'sha 2022-yildan beri mana shu kostyumlarni mahkam ushlab olganman. Siz aytasiz, hamma shuni o'zimda tatbiq qilaman sразу. Mana razbor, atelye razbor chiqardingiz, bir oy bo'ldi. Ko'rdilaringizmi? Kim ko'rdi shuni? YouTube'da. Keyin ishimni chetga surib, qarab ko'rdim. Siz переделкаchi haqida gapirdingiz. Meni asosiy yo'nalishim baska tikish. Men переделка haqida gapirasiz, men baska o'ylayman. Va ketma-ket O'zbekiston yo'q. Ketma-ket Moskva, Koreya, Amerika, Shvetsiya va Kirgiziya. Ketma-ket baskalar keldi. Men o'yladim, nechta baska sotsam, mana shu 10 million aniq qilaman dedim. Yo'lim shunda ochilib ketdi. Niyat